Assalamu alaikum, Destination B1, Unit 32, Reported Question, Order Request. Xo'sh, 31-chi unitimiz o'zlashtirma gaplari haqida bo'lganda, bundan oldingi dars biz demak, 2-chi nimasini davom qildiramiz, qismini o'sha mavzuni. Reported Question, Order Request. Use ishlatilishini, demak, ishlatilishi o'zi ma'lum, 1-chi nimadan ham, 1-chi darsda shu kimdandir gapini kimdirga yetkazish. Xo'sh, yasalishiga ko'ramiz. Form. Question begins with how, do or be. Demak, quyidagi so'roq report speechning so'roq gap shaklini ko'ramiz. Ya'ni muallif gap so'roq gap shaklida bo'ladi. O'sha so'roq gap shaklini biz o'zlashtirma gapga aylantirganda qanday o'zgartiramiz o'sha so'roq gapni o'zlashtirma gapga. Mana shuni ko'ramiz. Xo'sh, have, do or to be fe'li bilan keladigan so'roq gaplarni shu gap so'roq so'zlar bilan boshlangan muallif gapini o'zlashtirma gapga aylantirish. Have you been to the gallery? He asked her. Sen shu paytgacha galereyada bo'lganmisan? Deb so'radi u undan deyapti. Endi o'shani qanday qilib nimaga o'zgartiramiz? Ko'chirma gapga. Buning uchun mana shu muallif gap tamom bo'lgan joyda muallif gap tamom bo'lganini qayerdan bilamiz? Ikkita qo'shtirnoq bo'ladi muallif gapida. Mana shu qo'shtirnoq tamom bo'lgan joydan keyingi qismini gapning bu yog'iga shu holcha olib o'tamiz. He asked her. He asked her deb boshlaymiz va if ni qo'yamiz. If bu yerda conditionaldagi if emas agar degan ma'noni beradigan. Shunchaki grammatik jihatdan qo'yilishi kerak if, demak shu qo'yilishi kerak. Bu yerda bo'lganmisan degan ma'nodagi if bu. Hech conditionaldagi agar deb tarjima qilinadigan if emas. He asked her if she had been to the gallery. U so'radi undan galereyada bo'lganligini. Demak, bu darak gapga o'zgarib ketadi. Endi bu yerdagi so'roq gap bu yog'iga o'tganda darak gapga aylanadi. Keyingisi do bilan keladigan. Do you want a sweater? My mom asked. Sweater degani bu endi jumper. Yani jumper deyiladimi adabiy tilda? Qalinroq kiyiladigan nima? Xo'sh, tushundingiz deb o'ylayman. Oy sweater, ya'ni jumper xohlaysanmi deb so'radi oyim mendan deyapti. Endi buni gap tam mana bu yerda qo'shtirnoq tamom bo'lgan. Bu yog'iga men my mom asked deb boshlayman. Ketidan ifni qo'yaman va bu yoqda I wanted a sweater. Oyim mendan so'radi. Mening sweater, jumper xohlashimni deyapti. Endi keyingisi to be bilan. Are you making a skirt? Skirt. I asked Annie. Men skirt degani bu yubka. Tikayapsanmi? Ya'ni deb so'radim men Annadan deyapti. I asked Anna if she was making a skirt. Ya'ni men so'radimki Annadan u yubka tikayotganligini. Keyingisi questions. Begins with a modal. Ya'ni modal fe'llar bilan boshlanadigan muallif gapli gaplar. Come, can, will, shall and may. Can you paint? Mary asked her friend. Mary do'stidan so'radi, u qo'lidan kela olishini paint degan bo'yash qo'lidan kela olishini so'radi deyapti. Keyingisi Mary asked her friend if he could paint. Ya'ni Mary so'radi do'stidan u bo'yay olish olmasligini. Demak, har doimgidek birinchi darsda aytgandik, bu yoqdagi o'zlashtirma gap bu yoqga bitta zamon pastga tushadi deb. Xuddi shunday bu yerda ham so'roq gap bo'ladimi, iltimosmi, buyruq gap bo'ladimi, farqi yo'q. Albatta nima? Bu yoqdagi gap so'roq, inkor, buyruq nima bo'lishidan qat'iy nazar muallif gapi bu yoqga o'tganda hamisha o'zidan bir pastga tushishi kerak. Demak, can'ning o'tgan zamon shakli could dedi, mana shunga o'zgardi. Keyingisi will you make me one? I asked Terry. Menga yana bitta tayyorlab bera olasanmi deb so'radim men Terrydan deyapti. Endi I asked Terry. Men Terrydan so'radim if he would make me one. Menga yana bitta tayyorlab bera olishini deyapti. Endi shall bilan. Shall I wear a jacket? I asked mom. Men oyimdan jacket kiyaymi deb so'radim deyapti. Endi I asked mom if I should wear a jacket. Men so'radim oyimdan. Should degan maslahat ma'nosida ishlatilyapti. Endi kerakmi wear jacket, ko'chaga chiqishdan oldin jacket kiyishim kerakmi, kerakmasmi o'shani so'radim deyapti. Keyingisi may I borrow your coat? Maylimi sening paltoyingni olib tursam deyapti.
deb so'radi Mr. Jones mendan deyapti. Mr. Jones asked me if he might borrow my coat. Demak mening nimamni Mr. Jenkins so'radi mendan. Mening nimamni olib turish mumkin yoki mumkin emasligini so'radi o'tgan zamonda made. Keyingisi question begin a question word, ya'ni maxsus special question words deyiladi, ya'ni maxsus so'roq so'zlari bilan boshlanadigan so'zlar bor. WH question deyiladi. What, who, which, when, why, how. Demak, what kind of show is in fashion now? My mom asked me. Demak, qaysi turdagi oyoq kiyim hozir modada? In fashion degani bu modada degani. My endi buni nimaga o'zgartirish uchun my mom asked me what kind of shoes we are fashion at the moment. Ya'ni hozirda mening oyim mendan so'radi, qaysi oyoq kiyim hozirda modada ekanligini, deyapti. Keyingisida who did you see as the fashion now? Asked Bin. Xo'sh, kim ko'rayapti yangi modalar nimasini, ko'rgazmasini, deb so'radi Bin, deyapti. Endi Bin asked who I had seen as the fashion now. Bin mendan so'radiki, mening yangi modalar shousini yoki nimasini ko'rganligimni, deyapti. Qolganlari ham xuddi shunday tarjima qilinadi. Buni har birini alohida tarjima qilishni hojati yo'q menimcha. Ordersga ko'ramiz. Orders degani bu buyruqlar. Ya'ni buyruq gap, muallif gapi buyruq gap bo'ladi. O'sha buyruq gapni biz o'zlashtirmaga aylanganda, mana burada say yoki tell bo'lishi mumkin. Endi mana bu yerda say o'tgan zamonda saydga o'zgarib ketdi. Aytmoq, tell ham aytmoq. Buni buyruq gapda tell somebody to do deb nima qilib qo'ysangiz bo'ladi. Tell mana bu told o'tgan zamon shakli. Me bu yerda somebody'ga xohlagan bir ega kelishi mumkin va to dan keyin verb keladi. Demak, xuddi mana shu strukturada ishlatishingiz mumkin. Put your clothes in the drawer, mom said. Kiyimlaringni javonga qo'y deb aytdi oyim, deyapti. Demak, bu buyruq gap. Endi buni mom said deb aytmaymiz. Mom told me to put my clothes in the drawer. Oyim menga aytdi kiyimlarni sandiqqa qo'yishimni, deyapti. Demak, mana buni tell somebody to do deb orders gaplarga ruchka bilan yozib qo'yishingiz mumkin kitobni shu joyiga. Keyingisi don't wear the red one. Alisa said. Qizilini kiyma deb aytdi Alisa, deyapti. Endi Alisa told me not to wear the red one. Qizilni Alisa menga aytdiki, qizil ko'ylagimni kiymasligimni, deyapti. Keyingisi request. Request degani bu iltimos qilish ma'nosida ishlatiladi. Will you make me one? Men mayli, ask Terry. Men Terrydan so'radim, menga yana bittasini qilib berishini yoki yasab berishini, deyapti. Endi bu yoqiga bu qanday o'zgaradi? I ask Terry to make me one. Ya'ni menga biror yana bittasini qira olib berishini so'radim, deyapti. Keyingisi please don't move my picture, said Olga. Ya'ni mening rasmlarimni joydan qo'zg'atmang, dedi Olga, deyapti. Endi bu yoqiga Olga asked me not to move your pictures. Ya'ni Olga mendan so'radi uning nimalarini, rasmlarini joydan qo'zg'atmasligimni, ya'ni tegmasligimni, deyapti. Bu yerda qisqasi. Xo'sh, keyingisi helpful hints. We can also use was instead of the if in reported questions. Ya'ni reported questionda o'zlashtirmaga question qismida boya aytganim bu yerda if agar ma'nosida emas deb, mana bu yerda adashmasam, mana shu ifning o'rniga biz was'dan foydalanishimiz mumkin ekan. Buni hech qanday farqi yo'q mana. He asked her was she had been to the gallery. Ya'ni u mana bu yerdagiga to'g'ri kelyapti. Mana bu yerdagi ifni barchasiga qo'yishingiz mumkin. U shu paytgacha galereyada bo'lganmisan deb so'radi, deyapti. Demak, bu was'dan yoki ifdan farq yo'q. Menimcha if nimaroq, ko'proq, umumiyroq, ko'p ishlatiladigani if. Keyingisi watch out qismi. Remember not to use question word order in reported question. Esingizdan chiqarmang, deyapti. Va question wordda word order, ya'ni buyruq gaplarda, deyapti, reported nimani muallifning buyruq gaplarida siz buni o'zlashtirma gapga aylantirayotganingizda bu o'zlashtirma gap ham buyruq bo'lib o'tmaydi, deyapti. Bu darak gap bo'lib o'tadi. Masalan, I asked when they would finish the house. Men undan so'radim qachon ular uyni qurib bitirishini yoki bu uy ishlarini tamomlashini, deyapti. Demak, muallif gapining buyruq, so'roq gaplari o'zlashtirma gapga aylantirilganda
Xo'sh, bu yoqqa ham so'roq bo'lib emas, darak gap shaklida o'tadi. Xo'sh, shunday ekan, shuning bilan bugungi darsimizga yakunlasamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu yoqda vazifalar berilgan, kitobning orqasida javoblari ham bor. Mana bu nimasini vocabulary qismidagi creating and building. Bu shu nimalarni ingliz tili 0 dan kanalimizga tashladik. PDF shaklida barchasini distinction B2, C1 va C1 ularni nimalarni o'zbekcha tarjimasi bilan phrasal wordlar bilan mana bu yerdagi xo'sh, o'shalarni o'zbekcha tarjimasi bilan PDF shaklida tashladik. Kanalga bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lsa, YouTube'dagi kommentariy orqali yoki Telegram kanalimiz orqali so'rasangiz, tushuntirishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi darslarda uchrashguncha xayr.